Assalomu alaykum. Biz bu muqaddas dargohga juda ko'p ulug' san'atkorlar faoliyat olib borgan Muqimiy nomli musiqali drama teatriga ko'p bora kelganmiz. Yana keldik. Sog'inganimiz teatr va kino aktyori, dublyaj ustasi, O'zbekiston xalq artisti Fayzulla Ahmedov. Fazil Ahmedov 1936 yil Toshkentda tug'ilgan. Avvaliga to'qimachilik institutiga o'qishga kiradi. Lekin 3-bosqichda o'qiyotgan vaqtida aktyorlik uning taqdiri ekanligini his qilib, 1958 yili Toshkent teatr va rassomlik san'ati institutiga o'qishga kirib, o'sha yilni o'zidayoq faoliyatini mana shu dargohdan, Muqimiy nomli musiqali drama teatridan boshlaydi. O'zbekiston televideniyasidan qator efirga uzatilgan telespektakllar, videofilmlarda qahramonimiz turli obrazlar yaratgan. Mingdan ortiq filmlar dublyajida qatnashgan. Bugun ustoz san'atkorimiz xalqlarida xotiralari bilan bo'lishish uchun hamkasblar, shogirdlar va oila a'zolari mana shu dargohga kelishyapti. Bola sho'rlikka rahmingiz kelmaydi. Ko'z o'ngimizda shunday yerim qodo bo'layapti. Uch oydan oshdi kasal bo'lganiga. Nima qildiysan? Axir doktorlarning eng zo'riga ko'rsatyapmiz. Tuzatish olmasa nima qilay? Nima qilay deb o'tiraversak? Bas qil. Ana o'zi kelyapti. Voy kelaqa. Fazil akamlar 1958 yilda oliygohga institutga kirganmiz. Endi misol uchun Hakimjon Nosirov 33 yil bo'lsalar, Fazil akamlar 36mi, 35, 36 yil edilar. Avval tekstilni institutni bitirib, baribir san'atni yaxshi ko'rib, o'sha hammamiz bir paytda 58 yilda institutga kirganmiz. Domlamiz xalq artisti Razo Hamrayev ustozimiz bo'lganlar. Hammamiz kelganmiz shu institutda o'qib yurganlar kelib, to 5 yil bitirguncha shu yerda ishlaganmiz. Birinchi Sevishganlar xiyobonida o'ynaganimiz esimda bor. Sevishganlar xiyobonida, ha, yosh institutda bitirib kelgandan keyin. Qatlarda rasmlar ham bor edi. O'shandan bir joyda ishlab, keyin oliftalar o'ynaganlar, ko'p spektakllarda o'ynaganmiz u. No, birga ishtirok etganmiz edi. Endi bu yerdan tashqari o'sha dublyajlarga borishar edi. Bu dublyajlarga ham Hamza akalar yetaklab olib borgan ularni, misol uchun ustozlar, domlamizni o'zlari ham zo'r o'sha dublyajlarga borishar edi. Razo akamlar, Anvar Yusupovlar, Rixsvoy Shokirovlar, mana shu qaysi birlar ishlagan bo'lsa, hammalari dublyajga qatnashardi. O'sha paytda lekin dublyaj qiyin, bizni chaqirganda biz epla olmaganmiz. Aytish uchun. Kim ko'p biladi, tentakmi yoki donomi? Tentak. Chunki dono har narsaga shubha bilan qaraydi. Tentak bo'lgan yaxshimi chudra? Aqling ko'p bo'lsa, qayg'ing ko'payadi. Ortiq ko'rishmaydigan bo'lsak, aytchi, nimalarni bilishim lozim? Pulga ko'ngil qo'yma, aldanasan. Ayollarga ko'ngil qo'yma, aldanasan. Maylar ichida eng o'tkir kayf beruvchisi bu erk. Har tongda erta tur. Yodingda bo'lsin. Kishining zavoli hech kutmagan bir paytda keladi. Sahnada o'ynagan obrazlari bizga haqiqiy ustoz bo'lganlar. O'rtamiyona obrazlar yaratgan bo'lsalar ham, hamma obrazlarni mukammal qilib yaratganlar. Hatto o'sha ana super qaynonada Maryam opam rahmatlimini o'ynardilar. Haqiqiy juda komediyani ham eng yuqori nuqtasigacha olib borib qo'yishganda, ikkovlariga juda mos tushgan. Siz onamga til tekkizmang. Onam,
Allah kaçan kökarıp çıkan. Şuna kalıgımızı bilerekken siz. Hani abiyle gelsin soşende. Oşende kırt ahma bugünken ben de. Kaç şuna kalıgın. Bana hatun düse, hatun kırık bugün de şartta uylanıp git olurum. Ah, bana rahmanlık o ne günah. Koreçeden kegen günah. Koyu ağzıdan çöp ona gen günah. Vay halleri halinge tüteş ki ne dese yeriz at kuru gende tek gereken ben. Barin cönen. O sen ne teyin oldu ki barin? Barin. Bir hallerini ait sen. Bana şu yigitke teyvala kalaydı. Ataylap hal koygen sen. Vay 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 şuna kaygen ben. Şuna kaygen ben. Vay hazır bıçağımın al oyup deşeyim ben. Bana şu hallı oyup deşeyim ben. O katiller tayar mısın süzüyler? Ben kaplan bekke. Bir tane avuge ketişim kere. Vay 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 süzüyler ha süzüyler ha. O katı süzüyler. Faizullah Ahmet. Kaçan ölüp gitken. Balam ise bana şu alfazda. Tahsin. Sizi yardımınızı muhtaç ben tahsin. Bana şu boyanı öz terbiyeyizgi olayım. Onu ölgünce dua kılaman tahsin. Onu ölgünce. Tiyatroda payızda geldim. Thank you.
Biz 7 farzandımız. 4 oğul, 3 kız. Ben en kötü farzandlarım. Umurlar devamında hiç kaysımızı buram mertte kattık yapıyor ki uzuş yolda dursun, çirtme geliyor. Lekin bitti karıştı, bitti nikahtı, ne demek ki bu gelilerini biz farzandlar cüda yakış düşünüp o gelmemiz. Artıkça erkelemezdiler, lekin terbiyeni meramı da ver geldi. 1977 yıl Yunusabad'daki Upayt'ta Uşinski namlı 24. mektep buları şu mektepi bitirip benim kızıkıp otamla görüşüp şu tiyatro rastamlı insti deyilerdi Upayt'ta Astrovski namlı. Şunge hücce topşırmak için bugün mü? Otan rahmetli bulam koy bunu non bizde yedik. Cüda meşakkatli kest bu. Mesela bayramlıda, tuğ haşamlıda, hamme uyuda buladı, yo bayram kıladı, sen işte bulasan. 40 günler, 45 günler upaydı gastrollegi yürüşerdi. Ben yakışı esliyim. Şu 73. 74. yıllarda tiyatr kolektifi Samarkand, Buxoro, şaharlariga gastrolga borishgan, men birga olib ketgandi. Men Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika institutini musiqa va ashul fakultetiga topshirganman hujjatni. O'sha yerda mana og'aynim o'tiribdi, Shuhrat bu yigit Zangiotadan sal narida o'rta o'g'il degan joy bor, o'sha yerda turadi. Endi o'qishga biz kechkiga ilinib qolganmiz. De, keyin endi kechqurun darslar yoz paytlari 10, 10:30, 11da tamam bo'ladi. Bu qanaqa yetib oladi o'rta o'g'ilga o'sha paytda endi. Shuningdan uyga borsa olib kelganman. O'qishga kirdi o'g'limni pianino olib berganlar, endi dars tayyorlash uchun pianino albatta zarur bo'lgan. Bitta 3 xona, bitta 2 xona, o'sha 3 xonali imtihonasini bizlarga darsxona ham yotoqxona qilib berganlar. O'sha yerda ikkalamiz dars tayyorlab shu 77 yildan beri Shuhratan bizani oilani a'zosi bo'lib qolgan desam mubolag'a bo'lmaydi. Bor ekanda yo'q ekan, och ekanda to'q ekan. Qadim o'tgan zamonda bir qishloqda bir podachi yashagan ekan. U podachini bitta Soniya degan qizi bor ekan. U beshorani ayoli olamdan o'tib ketgan ekan. Shu qizi bilan birga yashar ekan. Men bobomlar haqida gapiradigan bo'lsam, u inson men shunaqa tasavvur uyg'otganlarki, ko'z oldimda shunday timsol qolgan. Juda ham samimiy, juda ham kamtar, o'z kasbining fidoyisi sifatida bilaman va biz bolalik paytlarimizda bobomlarni ijod cho'qqilariga to'g'ri kelganda, agar hozirgi paytlarda hayot, hozirgi paytimda bobom hayot bo'lganlarida men uchun juda ham katta mahorat maktabi bo'lgan bo'lardi, manba albatta. Chunki yonimda tirik afsona bo'lgan ekanlar-da. Hozir-hozir shu narsalar menga ta'sir qiladi, men tushuna boshladim, anglay boshladim va o'sha bobom tirikliklarda aytgan gaplari quloqimda qolgan.
bo'lganlar tabiatdan hayotda juda ham kamtarin, xokisor inson bo'lganlar, hammamizga mehribon ota bo'lganlar. Shuhal otam bilan onam butun oilani qanaqa sirlari, oila muqaddasligi haqida bizga tarbiya berganlar yaxshi. Onamlar bog'chada tarbiyachi bo'lganlar. Ikkaloligi chiqilib qo'sha qarib shuncha farzandlar ko'rib bizani yaxshi tarbiyalab, uyli joyli qilib, hayotda o'z o'rnimizni topishimizga juda katta hissa qo'shgan. Adamlar yana bundan tashqari juda yaxshi, chiroyli ovoz egasi bo'lganlar. Hech bo'lmasa kunda bir marta televizor orqali yo bir anaqa multfilmmi yoki film, badiiy filmlarda bir ovozlar chiqib qoladi, xuddi ko'rgandek bo'lib eslab qolamiz-da. Demak, ota-onalarning yumushlariga qarashib undan keyin maza qilib, orom olib, dam olib uxlaylar. Yana bir safar zangori ekranda uchrashguncha, xayr, omon bo'linglar bolajonlar. Xayr, aziz do'stlar. Farzin Fayg'uzov, Fazil Ahmedov, bular dublyaj qirollari edi bular. Astana dublyajda yurishardi. Bu yerda kelib ishlarni qilishardi, keyin dublyajga qarab o'tib ketishardi. Men xovosim kelardi, deb. Farznikiga ham, Fazlikiga ham mana ham boringlar, mana ham boringlar, mana ham boringlar deb yurardim. O'zi ham bir oy ikki oy yalindim shekilli. O'y nuqul etishar Fazlik ham. Tohir, sen boromaysan dublyajga. Yo, borasan, borganingda ham chidolmaysan dublyaj ishiga. Axir gapiraverib, gapiraverib, abubdi yurdi ishladi, bordik. Dublyajda tepada 2-chi etajda studiyalar yog'och skameyka qo'yilgan o'tga. Yog'och skameyka ikkita yog'och skameyka, bitta shaxmat. Studiyada ish ketyapti. De, shaxmat tepasida nechta aktyor chaqirilgan bo'lsa, ikkita odam o'ynayapti, 8 ta, 10 ta, 12 ta odam tepada. Anuni yur, mamuni yur. Tomosha. Vaqt o'tish kerak-ku. Ichkarida ishlaganlar ishlayveradi. Xullas, birinchi kun bordim, o'tirdim. Ish yo'q. Ikkinchi kun bordim, ikkinchi kun Sofopa degan rejissyor bo'lardilar. Chaqirdilar-da. Yo'qolgan ekspeditsiya Rossiya filmi o'shanda To'rtko'ldan kelgan-ku degan gap bor ekan. 2 kun o'tirib shu To'rtko'lda degan gap uchun 2 kun o'tirganman-da, qaytib dublyajga bormaganman keyin. Janob politsiyachilar ham balo, odam qochib chiqib keta olmaydigan joyni o'ylab topishadi. Shu kamerani zo'r xomon qishib bo'lar ekan. Nimasini aytasan? Zaxpolda yotgandan ko'ra siqqina xomonda yotgan 1000 marta afzal. Chiqim ham kam bo'lar edi, somon ham sotib olib ovora bo'lishmasdi. Kuyov tanlov degan spektaklimiz bo'lardi. Ana shu spektaklni dublyorsiz menimcha 12 yil o'ynadilar yo. 12 yil dublyorsiz o'ynadilar. Mo Ahad Parmon sahnalashtirgan spektakl edi, yaxshi komediya edi. Mana o'shanda bir epizodda o'ynagan. Nechta avlod o'zgarib ketdi o'tdi. Stadik sayrayda mag'rur. Men nazan ostonida turmangiz. Ne bog' senga deb mir ali sher yo'lda. Sheriyat dunyosining kulzori ko, bostoni ko, har ko'ngil arzini aytar neki bor imkonida. Telekanalimiz xazinasida javohirlar ko'p. Demak, uchrashuvlarga sabablar bisyor. Bizda sog'inch va sevinch orasi yaqin. O'zingiz va yaqinlaringizni asrang.